E, Jahongir aka, qachon bu нормальный bir jang pang qiladi? Нормальный jang qilyapti. Серьёзный lar bilan urusha olmaydi. Нормальный боец deydi, нормальный jang. Kim? Qiladi. Kim? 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 Farqi kim? Nursulton Ro'ziboyevmi? Farqi Vesim Musa bo'ldi. Kim? Konor bilan urusha olasizmi? Bo'yi bilan odam Habib qilgan Nurmagomedov. ish- E, Nursultonga qarshichi. Yutaman demayman, lekin jang qilaverman. Nursulton bilan. Mana, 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 mana. Aka, hozir sizni maqtab turgandim bilan, Nursulton yoradi. Farzandlarim Nursultonga o'xshagan bo'lsin deb rosa maqtab turgandim. Maqtab turdingizmi? E, bu doim urushtirib yuradi o'zi odamlar. E'tibor bering. Yo'q, e, man mana shunaqamanmi? Man urushtirib yuramanmi? Hozir man maqtab turgan joyimda sizlar anaqa bilan. Nima deysiz? Qiyin. Endi bu yaxshi bola. Ha, yaxshi bola. Faqat jang kelganda borib bunday bunday qilib kirib bersangiz bo'ldi, shunday kirib bersangiz bo'ldi. Aka, chiqib ketsangiz telefonim sizniki.